Assalomu alaykum hurmatli talabalar. To'qimachilik korxonalari jihozlari fanimizning bugun 5-chi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzumiz tarash mashinalarini ta'minlash, qabul barabani va uzaylar. Mazmun rejalariga keladigan bo'lsak, birinchi rejamiz tarash mashinalarini ta'minlash, ikkinchisi aerofit o't tizimi va uchinchisi qabul barabanining ishlashi. Bu yerda yugurish korxonalarining titish, tozalash va tarash mashinalari bir agregatga biriktirilgan bo'lib, ular kompyuter dasturlari yordamida boshqariladi. Barchasi, ya'ni spiderweb tizimiga ulangan bo'lib, o'sha yerdan nazorat qilinadi. Tarash mashinalari alohida yoki guruh holatida to'xtovsiz ishlashi uchun ularni tolali mahsulot bilan bir tekis ta'minlash muhim ahamiyatga ega. Tarash mashinalarini maxsus taqsimlagichlar yordamida titilgan, aralashtirilgan va tozalangan tolali mahsulot bilan ta'minlanadi. U titilganligini, aralashtirilishi, tozalashini sizlar bilan o'tgan mavzularimizda tanishib o'tgandik. Bitta titish tarash agregati odatda taralgan filtrning chiziqli zichligiga qarab bitta 6, 8, 12 yoki 16 taga tarash mashinasini mahsulot bilan ta'minlash vazifasini bajaradi. Bu yerda tarash mashinasining mahsulot bilan ta'minlashda aylanma yoki bir tomonlama taqsimlash usuli rasmi keltirilgan. Aylanma taqsimot usulida shu aylanma tarzda barcha tarash mashinalarini o'sha taqsim ta'minlab turadi. Ikkinchisi esa bir tomonlama taqsimot. Birinchisi titish, ikkinchisi tozalash mashinalari, uchinchisi havo quvuri. Birinchisi tozalash mashinalari, ikkinchisi ventilyator, uchinchisi esa havo quvuri, to'rtinchisi tarash mashinalari ketma-ketligi joylashtirilgan. Tarash mashinalari tolali mahsulotlar bilan ta'minlashning ikki xil usuli mavjud. Xos, mana bu yerda xos, tolali qatlam o'ramasi va usuli va bunkerli usuli. Tarash mashinasini xosni A bu yerda, B esa bunkerli ta'minlash usuli. Ma bu yerda tarash mashinalariga tolali mahsulotlarni taqsimlashda Ritter firmasining Aerofit o't tizimi, Truschiller firmasi esa Flexafit tizimi tavsiya etmoqda. Bu yerda mana bu Aerofit o't tizimi bu tarash mashinalarining ta'minlash asosiy ishchi organi hisoblanadi. Bu yerda birinchisi ta'minlash kanali, mana bu yerda ta'minlash kanali, ikkinchisi esa taqsimlash qurilmasi. Uchinchisi esa ta'minlovchi mahsulot, to'rtinchisi ajratuvchi valik, beshinchisi nazorat darchasi, oltinchisi esa chiqaruvchi valik hisoblanadi. Bu yerda kelayotgan ana tolalar bir xilda o'sha tarash mashinalarini tolalar bilan taqsimlab, ya'ni ta'minlab turadi. Mana bu yerda 5-chi nazorat darchasiga maxsus sensorlar qo'yilgan. O'sha sensorlarda qo'yilgan o'sha sensorlar paxta tolasi sensorni ko'zini tutib turadi, ya'ni yopib turadi. Agarda bu yerda paxta tolasi kamaysa, sensor ochiladi va avtomatik tarzda yana yuqoridan tolalar tushishi davom etadi. Flexafit tizimi ikki guruhga tarash mashinalari tolali mahsulotlar bilan ta'minlash imkoniyatiga ega. Ushbu usulda ikkala guruhdagi mashinalar soni har xil bo'lsa ham tolali mahsulotni avtomatik ravishda bir tekis taqsimlaydi. Tizimda BRTD rusumli T shaklidagi taqsimlagich qurilmasi ishlatiladi. Bu qurilma ikki guruhdagi tarash mashinalariga tolali mahsulotlarni taqsimlashda ishlatiladi. Endiki bitta guruhdagi tarash mashinalarini bir vaqtda ikkitadan ortiq turdagi materiallar bilan ta'minlashda maxsus yo'nalishli o'zgartiruvchi zaslonka qo'llaniladi. Ya'ni ikkita tarafga. Ular doimo to'g'ri burchakli shaklga ega. Bu yerda BRMC zaslonkasining surati keltirilgan. Endi ustki bunkerli tolali mahsulot 1200 mm kenglikdagi bir tekis uzluksiz uzatishni ta'minlaydi. 5 segmentga bo'lingan stolcha yordamida zichlangan va ta'minlovchi valik uzatayotgan mahsulotni igna tutuvchi baraban ohista avaylab bitadi. Neps hosil qilmasdan. Ya'ni nepslar bilasizlar, o'sha turli xil tugunlar yoki nimalar hosil. Birinchisi bu yerda o'sha
direkt fit bunkerlar ta'minlagichlarini qismlari keltirilgan. Birinchisi katta hajmli ustki bunker, ikkinchisi havo oqimini integral taqsimlagichi, ustki seksiyalarning ta'minlovchi valigi, to'rtinchisi esa tolali ta'minlovchi stolcha, beshinchisi esa tituvchi valik, oltinchisi ventilyator o'rnatilgan havo aylanadigan yopiq kontur, yettinchisi havo chiqaruvchi taroqli moslama, sakkizinchisi sensorfit qurilmasi. Sensorfit tizimining ta'minlovchi valigi oldida havoni muntazam surib chiqaruvchi taroqli moslama joylashgan. Shuning uchun ham pastki bunkerning toraygan joyida tolalar birlashib bir tekis qatlam hosil bo'ladi. Sensorfit tizimi ta'minlovchi silindr, ta'minlovchi stolcha va mahsulot qalinligini nazorat qiluvchi richaglar, plastinkalardan iborat. Ta'minlovchi stolcha mahsulot qatlamini zichlashtiradi va nazorat qiluvchi richag tomon yo'naltiradi. Burchakda ma'lum kenglikka ega bo'lgan bir nechta pruginali plastinkalar, elementlar joylashib, ular o'tkir uchlari bilan pastga qaratilgan. Endi demak, pruginali element har birining alohida og'ish natijasida hosil bo'luvchi elektr signali qisqa vaqt ichida to'g'rilash yoki korrektirovka uchun haqiqiy qiymat o'rniga qo'llaniladi. Bunda birinchi maxsus garniturali ta'minlovchi silindr, mana ta'minlovchi silindr, ikkinchisi pruginal bilan yuklanuvchi ta'minlovchi stolcha, pruginal bilan. Uchinchisi pruginal bilan yuklanuvchi nazorat richagi, mana bu yerda. To'rtinchisi plastinkali element, beshinchisi esa VFET tizimining birinchi qabul barabani. Qabul barabani uzilda quyidagi vazifalar bajariladi. Tolalar tutamini dastlabki tarash, ya'ni tolalar dastlabki tarash jarayoni amalga oshiriladi. Xas cho'plardan va nuqsonlardan qisman ajratish, mayda xas cho'plar yoki nuqsonlardan ajratish, taralgan tolalarni bosh barabanga uzatish. Bu yerda Ritter firmasining tarash mashinasining qabul barabani uzili, bu yerda esa Turchiller firmasining tarash mashinasining qabul barabani uzili keltirilgan. Ritter firmasiga birinchi ta'minlovchi silindr, tozalash pichog'ining rostlagichi, ikkinchisi, uchinchisi qabul barabani, to'rtinchisi nuqsonlarni chiqarish kanali. Turchiller firmasi esa birinchi ta'minlovchi valik, ikkinchisi nuqsonlarni tozalash pichog'i, uchinchisi esa tozalash pichog'ini rostlash richagi, to'rtinchisi nuqsonlarni chiqarish kanali. Bu yerda ta'minlovchi VFET tizimini birinchi ta'minlovchi silindr, ikkinchisi ta'minlovchi stol, uchinchisi sensor, to'rtinchisi qo'zg'almas tarash segmentlari, beshinchisi esa so'ruvchi patrubkalar, oltinchisi esa birinchi baraban, yettinchisi ikkinchi baraban, sakkizinchisi esa uchinchi barabanlardan tashkil topgan. Birinchi qabul barabani ignali garnitura bilan jihozlangan bo'lib, odatda tarash mashinalariga nisbatan ancha sekin aylanadi. Bu sezilarli darajada tolalarning chikastlanishini kamaytiradi. Ikkinchi va uchinchi barabanlar garniturasi arra tishli bo'lib, bo'lakchalarni qo'shimcha taraydi, barabanlar tezligi mahsulot harakati yo'nalishi bo'yicha ortib boradi. Natijada tolalar borgan sari yaxshiroq taraladi. Qabul barabanining ishlashi qay tartibda? Qabul barabanni paxta tutamlarini alohida tolalarga ajratish hamda iflosliklardan tozalash uchun xizmat qiladi. Qabul barabanining tezligi oshirilganda uning garniturasiga ta'sir etadigan bosimning kamayishiga va paxta tolalariga ta'sir etish samarasini oshirilishiga olib keladi. Bunda 1 gram tolaga ta'sir etadigan garnitura tishlar soni oshadi hamda zarbiy kuchlar ta'siri ortadi. Buning natijasida tola tozalanish samarasi ortadi va taram sifati yaxshi bo'ladi. Shlyapkali tarash mashinalarida qabul barabanining tezligi orttirilganda tola uzunligining kamayishi yuz bermaydi. Aksincha bunday holat jun tolasini tarash uchun ham ishlatiladigan va valikli tarash mashinalarida uchraydi. Endi tarash barabanini yoki o'sha qabul barabanini ishlash prinsipini o'sha Ritter firmasining S70 tarash mashinasining videoroligi orqali yana siz bilan tushunarli bo'lishini ko'rib chiqamiz. Bu yerda juda tushunarli qilib ko'rsatilgan.
Bir de bana. Yukarıda işte darık sesefet tizimi, işte bir fil miktarda tola bilan tamirlab turishi mana. Bu yerda tola tulgandan keyin nima qiladi? Ta'mirlash orqali bir xilda bu yerda bir xil qatlam hosil qilib, o'sha tarash barabanni bir xil qatlamli tolalar bilan ta'mirlab turadi. Ana kelayotgan tolani barabanlardan o'tib nima qiladi? Mana bu yerda taraladi, taralgandan keyin mana bu yerga iflosliklar chiqib ketadi. Bu yerdan esa pilta shaklida tolar piltaga aylanib nima qilinadi? Tazlarga o'raladi. Asosan bu yerda o'sha tolalar parallellashtiriladi. Bir-biriga taralib, tarkibidagi iflosliklar tozalanadi. Bu yerda ana juda tushunarli qilib nima qilingan? Mana bu yerda o'sha tolalar taraladi, taralish natijasida o'sha qatlam mana bu yerda juda tushunarli qilib ko'rsatilgan. Ana kelayotgan bir xil qatlam ingichkalashtiriladi va o'sha mana bu yerga o'sha tolalar tarkibidagi iflosliklar mana bu yerga tushib bu yerdan esa chiqib olib ketiladi maxsus o'sha quvurlar orqali o'sha iflosliklar olib ketiladi. Mana bu yerga qo'yilgan pichoq o'sha tolalar tarkibidagi nimani iflosliklarni ajratib olish vazifasini bajaradi. Mana bu yerdagi o'sha oraliq masofani bu yerda o'zgartirib ko'rib, o'sha iflosliklik darajasini qancha miqdorda tozalashni ko'rsatib o'tyapti. Mana bu yerda juda tushunarli qilib mana. Tezligi oshgan sari o'sha tozalash miqdorini o'sha ko'rsatib o'tyapti. Mana. Bu tarash ko'rsatkichlari juda yaxshi, yomon, o'sha tarashda tezliklarni oshirib yoki kamaytirib, necha foizgacha o'sha ishlab chiqarish mumkinligini o'sha grafik tarzida ko'rsatib o'tyapti. Tarash moslamalari o'sha arralari o'sha tishini ishlash jarayonida yeyilish jarayonini ham ko'rsatib o'tyapti bu yerda. Ma'lum miqdorga borgandan keyin bu tarash segmentlari aralari almashtiriladi. O'tmaslashib qolgandan keyin mana xuddi shu tartibda Ritter firmasining S70 tarash mashinasini ishlashi bu yerda bo'laklarga ajratilishi o'sha jihozlarni har bir qismlarini o'sha detallarga ajratish jarayon. Ya'ni bu yerda o'sha keyinchalik har kuni yoki haftalik davomida ularga texnik xizmat ko'rsatish, tozalash yoki boshqa o'sha sampllarni almashtirish yoki kundalik qilishlarni olib borishda qanday bo'laklarga ajratilib, nima ishlar qilinishi o'sha grafik asosida barchasi doimiy bajarilib boradi. Hozircha shular, sog' bo'ling.